O'zbekistonda tadbirkorlarga valyuta ayirboshlash xizmatlarini ko'rsatishga ruxsat berilishi rejalashtirilmoqda. Bu haqda prezidentning raqobat muhitiga salbiy ta'sir ko'rsatadigan to'siqlarni bartaraf etish va tadbirkorlar faoliyati yo'nalishlarini yanada kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror loyihasida ko'zda tutilgan. Hujjatga ko'ra, 2022 yilda xorijiy davlat tajribasidan kelib chiqib, norasmiy valyuta operatsiyalari vujudga kelishini oldini olish, shuningdek xizmatlarni uzluksiz ravishda ko'rsatish imkonini yaratish maqsadida xususiy tadbirkorlarga valyuta ayirboshlash xizmatlarini ko'rsatishga ruxsat berilishi rejalashtirilmoqda. Shuningdek, moliyaviy xizmatlar ko'rsatish bilan shug'ullanuvchi tadbirkor subyektlarga kredit uyushmasi xizmatlar bozoriga kirish imkoniyatlarini yaratish ko'zda tutilgan. Eslatib o'tamiz, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev Facebook'da jonli efirga chiqib, o'zi istiqomat qiladigan Yangi yo'l shahrida 27 noyabr shanba kuni 1 soat davomida valyuta ayirboshlash shoxobchasini izlagani, biroq ularni barchasi yopiqligi sabab 50 dollarni qora bozorda almashtirishga majbur bo'lganini yozib, Markaziy bankni tanqid qilgandi.